Assalomu alaykum ahli YouTube, yaxshimisizlar? Charchamayapsizlarmi? Yangi kun muborak bo'lsin ham barchamizga. Mana Xudo xolasa kechagi ishimiz yakuni. Xo'p, o'choqlarimizni to'rtta kichkina o'choqimiz supalarini taxlab oldik. Nasib bo'lsa bugun chizib oldilarini ko'tarsak. Xudo xolasa ikkita katta qozonimiz supalarini bugun taxlaymiz. Oldi qismlarini garilka va o'tin yonayotgan qismlarini to'g'irlaymiz bugungi rejada. Jarayonni asta-sekin ko'rib boraverasizlar. Kunlik tashlashga harakat qilaman. Xudo xolasa. Buni ham supalari oddiy o'zimiz pishgan g'ishtdan bo'ladi. Chunki o'sha kechagi aytgan gapim, restoran bo'lgani uchun bu yerda agnum forum qo'ya olmaymiz. O'zimiz oddiy g'isht, pishgan g'isht usti hozirga qilib qo'yiladi. Issiqlik saqlamaslik kerak. Ovqat achib qolish ehtimoli juda katta.